assalomu alaykum hafta davomida oliygohda bo'lib o'tgan yangiliklar haqida termiz davlat universiteti hafta yangiliklari orqali xabar beramiz <imk> ilmiy daraja olish uchun tayyorlangan dissertatsiya ishlari muvaffaqiyatli himoya qilindi o'zbek tili adabiyoti kafedrasi mudiri eshmo'minov asqar allamurodovichni o'zbek tili korpuslari uchun taksonomik va meronimik munosabatli leksemalar lingvistik bazasini shakllantirish mavzusi bo'yicha filologiya fanlari doktori ilmiy darajasini olish uchun tayyorlagan dissertatsiya ishi o'zbek adabiyotshunosligi kafedrasi o'qituvchisi va feruza bobonazarovani usmon azim she'riyatida metaforik obrazlar talqini mavzusida filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun tayyorlagan dissertatsiya ishi o'zbek tili va adabiyoti kafedrasi o'qituvchisi va zaynura zayniddinovnani alisher navoiyning nasriy asarlarida perifrazalar mavzusida filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun tayyorlagan dissertatsiya ishi o'zbek tilshunosligi kafedrasi o'qituvchisi Xol va muyassar abdulxalikovnani o'zbek milliy shevalari korpusini tuzishning lingvistik asoslari boysun tumani jelovchi shevalar misolida mavzusidagi filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun tayyorlagan dissertatsiya ishi jahon tarixi kafedrasi o'qituvchisi ergashev mavlon eshniyozvichni ilk o'rta asrlarda o'zbek davlatchiligi 5 9 asrlarda chag'anyon misolida mavzusidagi tarix fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun tayyorlagan dissertatsiya ishi muvaffaqiyatli himoya qilindi universitetda oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligining ta'lim muassasalarida yangi 2022-2023 o'quv yilida tayyorgarlik holatlarini o'rganish maqsadida ishchi guruh <laughs> tashrif buyurdi ishchi guruh tomonidan oliygohdagi o'quv binolar auditoriyalar shuningdek talabalar turar joylarining yangi o'quv yiliga tayyorgarlik holatlari o'rganildi hamda laboratoriyalardagi asbob uskunalarning ishchi holatda ekanligi ko'zdan kechirildi kuzatilgan kamchiliklar yuzasidan mas'ullarga tegishli tavsiyalar berildi universitet rektori avazjon marahimov fransiya elchisi areliya bushes bilan uchrashuv o'tkazdi uchrashuvdan maqsad mamlakatimizda ta'lim sohasida amalga oshirilayotgan ishlar bu borada elchixonalarning hamkorligini oshirish kadrlar salohiyatini yanada yuksaltirishdan iboratdir samimiy ruhda boshlangan uchrashuv avvalida universitet rahbari mavjud kadrlar bazasidan samarali foydalangan holda termiz davlat universiteti qoshidagi akademik litseyda fransuz tilini ikkinchi til sifatida o'qitishni yo'lga qo'yish filologiya va tillarni o'qitish fransuz tili yo'nalishining iqtidorli talabalariga fransiyaning top 1000 mingtaligidagi universitetda akademik mobillik asosida ta'lim olishlariga imkoniyat yaratish hamda mazkur yo'nalishni rivojlantirish maqsadida xorijdan kadrlar jalb etish haqida to'xtalib o'tildi o'tkazilgan uchrashuvda ikki mamlakat ta'lim tizimidagi hamkorlikni mustahkamlash borasida muzokaralar olib borildi yakunida fransiya oliy ta'lim muassasalarida va termiz davlat universiteti o'rtasidagi kelgusi hamkorlik aloqalariga kelishib olindi termiz davlat universiteti talabalarining darsligi yevropaning Moldova davlatida chop etildi xorijiy filologiya fakulteti talabalari borataliyeva muyassar va bahromova munisaning mastery of reading nomli qo'llanmasi lambert Academic publishing press nashriyotida chop etildi ushbu qo'llanma o'qish aspektini mustaqil yoki guruh bo'lib o'rganish uchun turli strategiyalarni taqdim etadi barcha savol turlari tahlil qilinadi va ushbu turdagi savollar bo'yicha testlar taqdim etiladi qo'llanmada o'qish aspektiga oid barcha ma'lumotlar bo'lib bu yerda aytib o'tilgan savol turlari sefr davogarlari uchun juda foydali 2022 yil 26 avgust kuni o'quv metodik kengashining birinchi yig'ilishi bo'lib o'tdi o'quv ishlari bo'yicha prorektor o'quv metodik kengashi raisi rasul to'rayev yig'ilishda raislik qildi kengashda o'quv metodik boshqarma rahbarlari va ishchi guruh a'zolari fakultet dekanlarining o'quv ishlari bo'yicha o'rinbosarlari kafedra mudirlari ishtirok etishdi kun tartibida o'quv metodik kengashning 2022-2023 o'quv yili uchun yangi tarkibi va ish rejasi fanlarning o'quv fan dasturlari sillabuslari ta'lim yo'nalishlari va mutaxassisliklarning o'quv rejalari dekanat ishchi o'quv rejalari kafedra o'quv yuklamalari va shtat birliklari vakant soatbay fondlar taqsimoti fan yo'nalishlari bo'yicha ekspertlar guruhi tarkibi hamda o'quv adabiyotlarini nashr etish ekspertdan o'tkazish kabi masalalar muhokama etildi hamda tegishli qarorlar qabul qilindi ikkinchi oliy ta'limga 1200 ga yaqin abituriyentlar suhbat asosida talabalikka qabul qilindi termiz davlat universiteti rektori avazjon marahimov ikkinchi oliy ta'lim shaklida o'qish istagida universitetga hujjat topshirgan abituriyentlar bilan uchrashuv o'tkazdi unda sakkizta ta'lim yo'nalishidagi talabgorlar ishtirok etishdi rektor o'z so'zida mamlakatda ta'lim sohasiga qaratilayotgan e'tibor yaratilayotgan sharoitlar xususida alohida to'xtalib universitet kengashining qaroriga asosan barcha talabgorlar imtihonsiz ya'ni suhbat asosida o'qishga qabul qilinishini ma'lum qildi bunday imtiyoz va imkoniyat uchrashuv ishtirokchilarini mamnun etdi uchrashuv davomida universitetda talabalar uchun yaratilayotgan sharoitlar ikkinchi oliy ta'lim shaklida tahsil olish tartibi bo'yicha ma'lumotlar berilib abituriyentlar tomonidan berilgan savollarga javob berildi universitet kengashining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi dastlab rektor avazjon marahimov tomonidan o'zbekiston respublikasi mustaqilligining 31 yilligini universitetda munosib kutib olish fakultetlarda akademik litsey va texnikumlarda yangi 2022-2023 yigirma o'quv yiliga tayyorgarlik ko'rish yangi o'zbekistonda el aziz inson aziz shiori ostida mashg'ulotlarni boshlash to'g'risida fikr bildirildi shundan so'ng muvaffaqiyat va yutuqlarga erishgan ilmiy unvon hamda ilmiy daraja olgan professor o'qituvchilarga diplom attestatlari tantanali ravishda topshirildi kun tartibida universitet talabalarini kutib olish yotoqxonaga ehtiyoji bor talabalarni talabalar turar joylariga joylashtirish va ijarada yashovchi talabalarga tegishli mezon asosida ijara to'lovlarini to'lash ishlari termiz davlat universiteti kengashining yangi tarkibini hamda 2022-2023 o'quv yili ish rejasini tasdiqlash yangi o'quv yili uchun ta'lim yo'nalishlari va mutaxassisliklarning o'quv reja va dasturlarini tasdiqlash shuningdek universitetning 2022-2023 o'quv yili ish rejasini tasdiqlash to'g'risidagi masalalar ko'rib chiqildi kengash a'zolari universitet professor o'qituvchilari tomonidan tayyorlangan darslik monografiya risola hamda o'quv qo'llanmalarini nashr etish uchun tasdiqlab berishdi shuningdek darslik monografiya o'quv qo'llanmalari nashr etilganlar ham qutlandi yakunida kun tartibiga qo'yilgan qator masalalar yuzasidan takliflar olindi va ularning ijrosi bo'yicha qarorlar chiqarildi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi dam olish kuningiz xayrli bo'lsin bizni kuzatishda davom eting